Bugun To'xti Kakkuk Yeziliq Partikom sho'jisining chaqirtishi bilan yeziga berib, o'zining to'g'raqliq kenti sho'ji bo'lib qilish jarayonini birma-bir so'zlab berdi. U sho'jimi o'lkalik partiya maktabidagi o'rganishni tugatib, qaytib kelgan oqshimi televizordan To'xti Kakkuk haqidagi xabarlarni ko'rib, gangirab qoldi va muavin sho'ji Nozigulning tushundirishi, To'xti Kakkukning muxbirning savoliga bergan javobini anglab, To'xti Kakkuk bilan bevosita suhbatlashib beqish xiyoliga kelgan edi. Sho'ji uning bilan birer soat paranglashgandan keyin hozircha kanatga qaytib ishlarga aralashmay turing. Yig'inlarga bormang, deb yo'lga silfatida Nozigul sho'ji akirib bergan dokladlar orasidan Ablajonning dokladini sug'urib o'qishga boshladi. Dokladni o'qigancha qo'shimiz turilib, ko'zlari chaqnab ketadi. To'xti Kakkuk kanat bosog'isiga kelishi bilan uni kutib turgan Mahmud sho'ji uni chaqirib kanat ishxonasiga akirib ketdi. "Menga qara, To'xti Kakkuk. Men senga nima qilgan, ha?" "Bu gapni-chu, men sizdan so'rasam bo'ladi, texe. Men sizga nima qilgan?" "Sen necha vaqtdan beri padangni baqmay, nima deb sho'ji bo'ldim deb davron silib yuraysan deyman, ha?" "Eytanga, yuqoriga salom qilib, bilib keladigan, tovanni besib, bo'yni taladigan bu xizmatga meni xushtarmikan deb qoldingizmi, ha? Ablajon yolvurmagan bo'lsa, sizmi meni izdab, Hasan Zuboning uyiga kirmagan bo'lsangiz, bundaq yolg'on sho'jilikni asla qilmas edim men. Endi bundaq sho'jilikni qilmadim. Mening sho'ji bo'lmay, padamni baqqanim tuzukkan." O, shundaq degenicha sho'ji ishxonasidan göz dasab chiqib ketdi. Bugun bir oq rangli jep mashina bu yerga uchqandek yetib keldi. Kanatdagi partiya a'zolariga jiddiy yig'in ochildi. Yig'inda Yeziliq Partikomning sho'jisi Mahmud sho'jining vazifasidan qoldirilganligini, o'rniga boshqa sho'ji saylanganligi to'g'risidagi qarori o'qib o'tildi. Zal ichidagi partiya a'zolari Partikomning qarorini ma'qullab javob chalishdi. Yig'inda To'xti Kakkuk hech qanday tashviqot, targ'ibotsizla to'g'raqliq kentining sho'jiligiga saylandi. Yana javob chalindi. Guldiroz olqishlar o'zildi. Aradan birer oycha o'tib, kanatning sharqidagi bozib etilgan yayloq tarafga nurg'unlagan yer haydash, o'riq silish mashinalari gurkirishib ketib qolishdi. Bu To'xti Kakkukning talabi bo'yicha Noillik chorvachilik idorasi tashkillagan yayloqni asliga keltirish mashinlashgan xizmat guruhi edi. Yana bir bahor yetib keldi. Kakkuk sayradi. Burg'i chilindi. Chorvalar yayloqqa qarab yo'l oldi. To'xti Kakkuk Kakkukqa o'xshash qo'ng'iroqdek zil ovozini bo'lishiga qo'yib etib, qaqahlab kuldi.